Şokularda paytaxtımızda Uz Food 2022 oziq-ovqat, ingredientler ve ishlab chiqarish texnologiyalari xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. 21-chi bor o'tkazilayotgan tadbirda kompaniyalar o'z mahsulotlari ve xizmat turlarini namoyish etishmoqda. O'zbekistonda ham oziq-ovqat sanoati iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlaridan biri. Soha korxonalarining soni yil sayin ortib borayotgani uning rivojlanish dinamikasidan dalolat beradi. Samarali biznes platformaga aylangan ko'rgazmadan muxbirimiz reportajı. Uz Food 2022 oziq-ovqat sanoatidagi eng so'nggi trendlar, amalga oshirilayotgan islohotlar natijalari va soha yutuqlari namoyishi uchun samarali biznes platformasi. Ko'rgazmaning ikkinchi kuni oziq-ovqat mahsulotlari va ichimliklarining keng ko'lamdagi namoyishi, sohadagi eng so'nggi texnologiyalar, tayyor mahsulotlarni qadoqlash va saqlash uskunalarining namoyishi bilan boshlandi. Ko'rgazma pavilonlarida dunyoning 25 davlatidan 40 dan ortiq kompaniyalar o'z mahsulotlarini namoyish etishmoqda. Xorijiy davlatlar qatorida turk ishlab chiqaruvchilarining keng ishtirokini alohida ta'kidlash lozim. Bu yil oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish sohasidagi eng so'nggi ishlanmalarni Turkiya kompaniyasi namoyish etdi. Bu kompaniyamiz avtomat telefon, patron telefon makinasi yapıyor. Bizning kompaniya Turkiyada oziq-ovqat va trikotaj mahsulotlarini o'rash uskunalarini ishlab chiqaradi. Bu yil Turkiyadan 10 ga yaqin kompaniyalar qatnashmoqda. O'tgan yili ham bu uskunaning 3 turini olib kelgandik. Ko'plab tadbirkorlar uni xarid qilishgandi. Bu gal ham bu uskunaga katta qiziqish bildirishmoqda. Shu bilan birga O'zbekistondagi mevani qayta ishlovchi kompaniyalar bilan shartnomalar imzolashni maqsad qilganmiz. Ko'rgazma doirasida retail markazi tashkil etildi. Markaz oziq-ovqat yetkazib beruvchilar va xaridorlar o'rtasida o'zaro muloqot maydoni bo'lib xizmat qilmoqda. Yuzma-yuz muloqotlarda oziq-ovqat ishlab chiqaruvchi kompaniyalar nafaqat o'z mahsulotlarini taqdim etish, balki to'g'ridan-to'g'ri joyga yetkazib berish masalalarini muhokama qilish imkoniyatiga ham ega bo'ldilar. Retail markazi tadbirkorlar o'rtasidagi muloqot maydoni har yili o'tkaziladigan ushbu ko'rgazma doirasida retail markazi tashkil etiladi va bunda ishtirokchi kompaniyalar muloqotga kirishadilar. Muloqotlar davomida esa kelgusidagi hamkorlik masalalari kelishib olinadi. Bu yilgi ko'rgazma doirasida tashkil etilgan retail markazda ham 40 dan ortiq kompaniyalarning vakillari o'zaro muloqotga kirishdilar va hamkorlik doirasidagi kelishuvlar muloqotlar davomida amalga oshirildi. Biz 2-yil ishtirok etyapmiz. Bu yerda bizning kelishimizdan maqsad chet davlatlari bilan shartnoma bo'yicha kelishuv qilish. Hozir men Rossiya davlatidan bular hozir bizda don mahsulotlari bo'yicha kelishib oldim. Sifatli don mahsulotlarini olib kelishni va sotishni yo'lga qo'ymoqchiman. Biz asosiy hozir suv bilasiz, Qirg'izistonda toza suv ishlab chiqariladi, asosiy chiqadi, yerda taynan chiqadi. Kelajak brendi ostida olib keldik. Hozir kecha boshlangandan buyon 20 dan ortiq aynan shu foydali suvlarga kontraktlar bo'ldi. Bugundan boshlab dastavkalar boshlandi. Juda yaxshi. Undan tashqari yana Qirg'izistondan 16 ta tadbirkorni birla kelganmiz bu yerga. Hozir chiqib pavilyonda ko'rsangiz bo'ladi. Eng ko'p xaridor Qirg'iziston bilan bo'lyapti. Bir 50 tadan oshiq umuman hisoblaganda 50 tadan oshiq kontraktlar tuzdik. Ko'rgazma o'z ishini davom ettiradi. Uning doirasida ishtirokchi kompaniyalar va xaridorlar o'rtasida kelishuvlar va shartnomalar imzolanishi ko'zda tutilgan.